Assalomu alaykum hammaga. Xayrli kun. Bugun men chemadan kolyaska, Sedo chemadan kolyaskani kichkina video obzorini ko'rsatmoqchiman. Funksiyalarini tushuntirib berib, sifatini ko'rsatib berib, Sedo firma o'sha mashhur firma, hamma biladi. Xo'p, buni afzalliklari nimada? Materiali sifatli, kapshonli materiali, ya'ni kaporli materiali juda sifatli, suv o'tkazmaydi, qalin material. Yine uzayadı bu, hani zamoku var. Ne olsun, güzel uzunroq qilsam bo'ladi. İçi qabilgan, yumuşak material. Juda baqvat sifatli. Kitoblari ham bor. Beshta tochkali kamar. Mana bu burchki panteri yumuşak ishlangan. Bola ham misol uchun urilsa ham, urilsa ham bu narsa bo'lsa ham hech narsa qilmaydi. Yumuşak ichida paralon usti material. Yani padnoshkalari ham tushadi. Sedoni emblemasi bor. Oyog'ini olib ketsa bo'ladi. Balonlari ham katta, moshni balon. Penali, penali zinali material. Korzinkasi bor. I zinli chexoli ham bor. Mana zinli chexoli ham bor. Kidio K8, K10 modeliga o'xshagan. Ramasi mana bir xil. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Rosa qulay, yengil kolyaska. Bunaqa servis sveti ham bor. Bitta qo'lda ham ochilishi juda oson. Memon oson ochiladi. Mana seri ranglari ham bor. Mana bitta bunaqa qo'shqa bor. Takji bitta qo'lda yig'ish ham juda oson. Yotadi ham, oturadi ham. Korosiyalar bo'ladi. Showroomimizga kelib, olsanglar ham bo'ladi, zakaz qilsanglar ham bo'ladi dostavka.